o'ziga yarasha mashaqqati ham bo'ladi. Men yoki bular xalqimidi? Men aytib turibman, shuni tushuntiryapman hozir bunga. Oy, shu deb, oy. O'z sizlarga kerakmidi shunaqa bosh og'riq? Og'ir bo'ladi, og'riqli bo'ladi. O'zim xuddi ajralib qolgandek his qildim buni. Afsusda emasmisizlar? Bu kishga juda ham achindim. Endi yotib qolamanmi? Shu bo'yicha qolib ketamanmi deb Xudo menga ham nasib qilsin. Ayog'im bilan yurib hojilarga borish niyatim. Yemayman aytib qizlar olib chiqib ketdilar. O'ylab gapiring aka. Agar o'sha siz amal qilmasangiz nima deydik? Erkak emassan. Hammasini kechib keldim sog'lig'im uchun. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana shuni qo'ysam bo'ladimi? Tezroq qatgadir yaxshimisiz? Qatgadir qo'ysam mayli. Voy, yaxshimisiz? Sizimisiz? Qalisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? O'zim telefon sotib oling. Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum aziz ishtirokchilar. Umid uyiga xush kelibsiz. Qayerga ko'rganman deb keyin esladim. Juda ham ajoyib bo'lib o'tadilar, bizlar bilan. Ko'rmagan kim degan aktrisa? Mashhur Zulfiqorova. Men hayron qoldim. Bu kishi televizorga, seriallarga katta xotin qilib ko'rar ekanman. Juda kichkinagina, nimaga nimjangina xotin ekan. Yo'q, men unda aktrisa qaramayman. Mana o'sha yeb ichib ishlab yurgan odamda biz endi ana televizor ko'rishga vaqtmanku. Bu hovli keyingi 90 kuniga sizlarga yaqin uydek bo'lib qoladi. Shinamgina hovlini, fayzli, chiroyli hovlini ko'rdim. Odamlarni bir yaxshi tabassum bilan bizni kutib olishdi. Juda chiroyli joylar ekan. Xudoga shukr, mana shuncha tanimagan odamlar ko'rdik, tanishdik, hammamiz o'zimizga o'xshagan yaxshi insonlar ekan. Hammaga rahmat. Bu yerda siz yashaysiz, xursandchilik bo'ladi va shu o'rinda ba'zan joylarda o'ziga yarasha mashaqqati ham bo'ladi. Kasting jarayonida men aytdim ham, gapirdim ham, loyiha yagona, buni analog yo'q loyihalardan bittasi. 3000 dan ortiq anketalar to'ldirilgach, respublika bo'yicha kastingga start berildi. Ilk manzilimiz Farg'ona vodiysi bo'ldi. Andijon, Namangan hamda Farg'ona viloyatlari aholisi Farg'ona shahri markazidagi belgilangan joyga erta tongda yetib kelishdi. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Biz mana rejalashtirganimizdek kasting bo'yicha, ya'ni loyihamiz kastingi bo'yicha Farg'ona shahriga yetib keldik. Qo'rqinch narsa emas. Mana bir oy mashq qildingiz, mana u sal yengillagani bu yaxshilikni belgisi. Belingiz ishlash uchun biz tizingizni bukishimiz kerak-da, mashq qilishingiz kerak-da. O'sha kriteriyaning hammasini ko'rishadi. Uni men yoki bular hal qilmaydi. Butun jamoa hal qiladi. Yordam bersak tura olasizmi? Yo'q, kela. 23-yil mayda yura olmay qoldingiz. Joydan ko'tara olmay qoldingiz. Mana hozir ozgan holatingizda yana alohida emat qilamizda uni dosini qo'yamiz. Endi diskan bo'lsa kerak. Posesini qo'yib turib mana har qanday sijigan narsani
operatsiya qilish shart emas. Uni operatsiyasi ham to'g'rilasa bo'ladi degan narsani suramiz. Buni qo'yib qo'yamiz ekranga. Tushunarlimi? Shundan so'ng Men qaytdim jamoasi Buxoro tomon yo'l oldi. Buni hozir u siyosatdan emas bu. Men aytib turibman, shuni tushuntiryapman hozir bunga. Keyin o'zingiz shug'ullanishingiz kerak. Bu 10 kun shug'ullangan bilan yo'qolib ketmaydi. Keyin o'zingiz bilan o'zingiz kurashishingiz kerak. So'rovnomani to'ldirib birinchi bosqichdan o'tgan vohaliklar uchun esa Samarqandda ham kasting jarayoni bo'lib o'tdi. Tushundingizmi? Necha yoshsiz? 36. Keyin shu aytasiz menga, rahmat, shu bola hali ham shu bolani ta'ziya qilib qildim shu ishni deysiz. Barcha viloyatlar aholisini qamrab olgan tibbiy karvonning so'nggi manzili Toshkent shahri. Poytaxtliklar va unga yaqin hududlar uchun o'tkazilgan kasting jarayonni yakunlab berdi. Ana bu, oy, shu deb, oy. Mana yerda beradi, sedalishni nerv qisilgan. Mana shu kasallik orzuni cheklab turibdimi? Qaysi orzungiz bor? Men futbolni yaxshi ko'raman juda ham. Ko'p travma shu oyog'imga shu futboldan olganman, futbol o'ynayman deyapman. Futbol o'ynamoqchisiz? Albatta o'ynamoqchiman. Respublika bo'ylab o'tkazilgan kasting jarayonlari va nihoyat Toshkentda nihoyasiga yetdi. Hozir endi shifokorlardan so'raymiz, jarayonlar qanaqa bo'ldi, qanaqa taassurotlar qoldi. Assalomu alaykum, yana bir marta sizlarga. Charchamadinglarmi? Charchadik. Qanaqa bo'ldi o'zi kasting? Kasting zo'r bo'ldi. 3000 dan oshiq zaifga tushgan va o'ziga xos ravishda 3 ta etapda filtrdan o'tdi. Xudo xolasa bugun 3-etapini o'tkazdik. 60 dan oshiq odamni tanlab oldik. Endi ular ichidan 15 dan tanlab olishimiz kerak, lekin rosa qiyin bo'ldi. Nechta uxlamadingiz? Bugun 3-sutki uyqusizlik. Mendan og'ir kasal yo'q. Kastingda bitta narsaga men xursand bo'ldim. Bitta narsadan ayrim bemorlardan xafa bo'ldi. Maqsad kastingga kirish bo'ldi. Uni kasalligi shu proyektga to'g'ri keladi yo yo'q, unga umuman e'tibor ham bermayapti. Maksimal darajada harakat qildik. Aynan shu kastingga loyiq bemorlarni topishga menimcha uddaladik degan umidda biza. Yaxshi bemorlar tanlangan. Yaxshi nima tanlanganda standart yaxshi qo'yilgan. Qo'ldan kelgancha, misol uchun og'ir, mana haqiqiy yordam kerak odamlarni oldi. O'zi sizlarga kerakmidi shunaqa bosh og'riq? Maqsadimiz odamlarga uy sharoitida ham yaxshi bo'lishini ko'rsatish. Boshqa maqsad yo'q. Bu joyda, bu umid uyida biz faqat yashamaymiz. Bu yerda oddiygina yashaymiz. Chunki sizlar tanlab olingan bemorlar eng og'ir sharoitda uzoq yillar davomida kimdir bo'g'im kasalligi, kimdir unqa pog'onas kasalligi, kimdir og'ir qo'shimcha oshiqcha vazn bilan birga qiynalgan odamsizlar. Demak, umid uyida yashaymiz. Aydermet klinikasi borib birga tekshiruvdan o'tib 90 kun davomida u yerda har kuniga mashqlarni meni ko'rsatmam asosida, meni jamoam ko'rsatmasi asosida birga bajaramiz. Albatta boshida aytganimdek og'ir bo'ladi, og'riqli bo'ladi. Buni sizlar tushunasizlar, bilasizlar, tanigансizlar bizni. Shunga tayyor bo'lsanglar, umid uyiga xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Endi esa hozir sizlarni ichkariga olib kiramiz. Bittalab kirasiz. Marhamat. Marhamat. Tanishdik. Men esimga qolmaydi. Shu qayerdandirman dedilar lekin. Men esim nima qila olmayman, eslab qola olmayman bir narsa. Xonadosh endi joylashib oldik. Buxorodan bir yigitimiz bor ekan, keyin yonimizda Sirdaryodan bir
Men bilan teng ekan u. 69-yil ekan u kishi ham. Bittasi Xorazmdan ekan, o sinfdosh ekan, men tengi ekan. Yaxshi tanishim. Ikkinchisi Buxorodan ekan. U kishiniki ham mana bilan berlar mag'ribda. Ishtirokchilar bilan hali uncha tanisha olganim yo'q. Endi bu birinchi kunligi sababli bo'lsa kerak. Ularning suhbatlari hammaligini bir-birlariga to'g'ri kelyapti. O'zim xuddi ajralib qolgandek his qildim bugun. Keyin xodimlaringizga ham aytdim, boshqacha bo'laman, shunaqa deganda, keyinchalik o'rganib ketasiz. Aytishdi, qani, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Hammamiz yaxshi ko'ramiz, hammamiz nabiramiz bu, u ham nabiramizda. Nabiracham ko'rgandek bo'laman. U bilan uncha o'tirmadik, nasib etsa endi. Ermang. Bilasizmi, bu imkoniyat hammaga emas. Bu imkoniyat sizlarga bo'lgan, to'g'rimi? Demak, biz sizga ishondikmi? Va bu ishonchni siz o'zingizni natijangiz bilan oqlashingiz kerak bo'ladi. Xudo xolasa. Har biringizni dardingiz har xil, yoshingiz har xil. Ammo sizlarni birlashtiradigan bir narsa bor. Ya'ni sog'liqni tiklash va men qaytdim deyishni bilish. Va shu o'rinda sizlarga savolim bor. Mana kirishda sizlarga u yoqdimi yoki yo'q? Faqat to'g'risini aytinglar. Shunday katta darvozadan kirdim, mo'jizaga o'xshab qanaqadir yangi hayot meni kutib turganini sezdim. Ishonmagan edim bunday bo'lishini. Ishonmadingiz? Yo'q. Bunchalik bo'lishini ishonmagandim. Afsusda emasmisizlar? Xudo xolasa endi sizni o'sha natijangizni va oqlashingizni kutib qolamiz. Xayrli bo'lsin. Bu kishi aytgandek, hozir men qaytdim yoki men qayta oldim, men buni uddaladim deyishlik oson bo'lmaydi. Xudo xolasa bu yerda oson eshitilyapti, oson tuyulyapti, lekin o'ziga xos bo'lgan shartlar bor. Doim gapiraman, umurtqa po'nasi bo'g'im kasalliklarda, tanadagi hamma kasalliklarda sabab ikkita deyarli. Birinchisi ovqatlanish ritmini buzilishiga, ikkinchisi bu noto'g'ri harakat tarzi. Ovqatlanish ritmini buzilishiga men har doim so'raganda aytaman. Qayerdan boshlaydi, qachon boshlaydi, nimadan boshlaydi deydi? Hozirdan boshlang deyman. Hozirdan ovqatlanish ritmini boshlaymiz. Xush kelibsizlar, yana bir aytaman. Kim o'zi bilan nima olib keldi? 90 kun och qolaman, qirilib qolaman, menga narsa bermasa nima qilaman deb. Nima ko'tarib kelgan bo'lsangiz menga olib chiqinglar. Bitta menga taqdim qilinglar, menga ko'rishlar. Agar mumkin bo'lsa, hozirroq mana shu yerda dasturxonga qo'ysangizlar. Siz taqiqlangan narsani yoki taqiqlangan ovqatni iste'mol qilib qo'ysangiz, siz shartni buzdingiz. Qaytishni xohladingiz-ku, lekin iroda bilan unga yura olmayapsiz. Marhamat, nima olib kelgan bo'lsangiz olib chiqinglar bizga. Bizga taqdim etinglar. Farqi yo'q, nima olib kelgan bo'lsangiz. Hamma narsa. Mana ustidagini oling. Maniki. Mana hammasi boshqasi. Yo'q, tigi dori, faqat ustidagini o'zini oling bo'ldi. Ustidagini o'zi ham tayyorgarlik kuchli bo'lgan ekan. Nonlar. Yo, non yemaydi, ishlarsa yig'ildi. Yo, siz yemaysiz. Kimlar yeydi? Bermadik. Sochiqlar yeydilar. Yo'q, yeydigan. Hech narsa olib kelmaysizlar, deyishganga faqatgina gullar, nonlarni Ha, o'zim uyalib ketdim. Men Samarqandga kelib nonga to'xtaymiz. Ha, nonga to'xtaymiz. Qanday quruq kirib boramiz. Shuncha odam ishlayapti, hech bo'lmasa ular uchun non olaylik dedim. Bular non yemaysiz degan, yo'q, o'zim uchun olib kelmadim dedim. Kelishdan oldin o'zbekona odat, har kim kelishida albatta bir 4 ta non bilan kirib keladi. Ha, har kim o'zini atagani bilan kirib kelishgan. Shuni hammasini stolga qo'yib mana ko'rdik. Bizda bodom olgan edi mana. Boshqalar ham hammamiz chemadanga qo'ygan edik. Endi bir-birimizga ulashmoqchi bo'lgan maqsadga-yu, baribir chemadan og'ir uchun kam bo'lgan. Hammamiz chiqarib qo'ydik. Erkaklar toza toptadan Cho'da erkaklar jim o'tiribdi, lekin aslida ularda ham bor balkim. Yo'q, a? Kimdir podkastda bizda ko'rdim men boya. Ana, ko'rdingizmi? Ana, bekorga emas. Bekorga biz so'ramadik. Farqingizni eshitdingizmi?
Bir qarab keling. Mana bu. Olib keldik. Ovqatlanish xalqaro darajada qabul qilingan protokollar, diyet stollari va insonning kerakli bo'lgan mikromakronutriyentlar hisobiga olgan holatda maxsus endokrinolog nutritsiolog shifokorimiz tomonidan nazorat qilinyapti. Finishni oxirida mana bu yerda ko'zga ko'rinadigan narsa birinchisi hammadagi harakat cheklanishi. Beli, bo'yni qotib turibdi, mana opa o'tira olmayapti hatto. Boya ovqatni ham tikka turib yedi. Belidagi muammodan juda og'ir. Orqamdagi ayolga qarab turdim. Mani kasalim u kishini oldiga hech nima ekan. Lekin mana hamma joyim og'risa ham men o'tirib ovqatlanaman. Qayerga bo'lsa nima qilaman, lekin bu kishiga juda ham achindim. Shu kishini yaxshi bilishlarini timtik ovqatni ham timtik turib yedilar. Yig'ilishimizga ham timtik o'tirdilar. Timtik turdilar. Yo'q, bu kishiga men sabr tilayman, albatta yaxshi bo'lsinlar. Ikkinchisi bo'g'imlari tizzasi shishgan, qiynalgan va uchinchisi deyarli yarim yilda oshdi tana vazni. Biz shu 3 ta muammoni, 4 ta muammoni bir vaqtda to'g'ri ovqatlanish va to'g'ri harakat orqali chiqib ketib butun jamiyatga ko'rsatib beramiz. Oson bu narsa. 20 yil dard chekkandan ko'ra yengilroq bo'ladi deb o'ylayman. Men misol uchun 20 yil boshqa kasal ilashtirganman. Oilada misol chiroyli ovqat qila olmaysiz, ayol bo'lib turib misol uchun oilaning turmushiga qara olmaysiz. Hali badan ko'rinishda kasal deydi-yu, odamda vijdoni qiynaladi-da. 18 yashar bolam, o'sha 12 yasharidan men to'liq qaraganda, endi u bolamni qiynalayotganini ko'rib turib, kechalari men yig'lab, vijdonim qiynalib chiqqanlari u boshqa narsa. O'sha maqsad irodangiz kuchli bo'lishi kerak. Men sizga ishonaman. Sarvinoz, Salim, gapiring. Eshitamiz. Menda o'tgan narsa hozirgi parajimda bu qizdan o'tyapti-da. Siz hayotingizni endi yashash boshladi-da, ba? Televizorda qarab turibman, hamma havas qilyapti. Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston hammasi havas qilyapti. Mana shunaqalarga biz natijani berishimiz kerak. Bularga ham natijasini ishlab berishimiz kerak, o'zimizga ham olishimiz kerak. Va sizlar kimlar uchundir sababchi bo'lasiz. Sababchi bizga qarab bermayman. Shunaqa. Marg'ilon bo'yicha bittaman. Yana ishtirokchimiz qo'shilyapti-da. Rostdan, assalomu alaykum. Kech bildim, bugun ertalab bildim. Telefonimni birovga bermadim, men bir xilda tekshirib o'tirdim. Hadeb telefon qilgani ishlayotgan bo'lsalaring, bezovta qilgani yana xijolat bo'ldim. Qolib ketdimmi, nasib qilmadimmi deb qo'rqdim, hayajonlandim. Xursand bo'ldim, ulgib oxirida bo'lsa ham kelganimga. Xush kelibsiz. Keling qani, ismingiz nima? Muhabbatxon. Muhabbatxon. Men Mashhura Zulfiqorova, men aktrisaman. Marhamat. Xush kelibsiz. Madaminova Muhabbat Foziljonovna 75-yilda tug'ilganman, 51 yoshdaman. Marg'ilonlikman. 3 ta farzandim bor. 2 ta qizni chiqarganmiz. Oilali. Katta qizimda 3 ta, ikkinchi qizimda 2 ta farzandlari bor, 5 ta nevaramiz bor. O'g'lim endi hali yosh, 2003-yil. Kasallik o'zi bir 10 yilcha bo'ldi. Oyoq tizzada og'riqlar bilan boshlangan, keyin go'yo quymichda og'riq bo'lib turar edi. Dorilar ichdim. 5 yilcha bo'lib qoldi, kuchayishni boshladi. Rosa qiynalib qoldim. Yana o'sha doktorlarga bordim, licheni olaman, jicha yumshagan bo'ladi. Har xil mazla surkayman. Ishim chevarxonada ishlayman. Harakatim kam to'g'risi.
Oldin kirib olmay qoldim, o'tirib turib olmay qoldim. O'sha og'riqlarim kuchayib ketib, nima qilyapsam, u doktorga borib foydasi bo'lmadi, bu doktorga borib foydasi bo'lmadi. Nima qilib tursam, ishxonada bitta sherigimiz o'sha Odilbek degan doktorni kuzatyapmiz biz. Siz ham kuzating-da opa deyishdi. Asha fevraldan berimikin. Yo martmi kuzataman, mashqlarini qildim. O'sha son bilan tortganda mashq qilsam yengillagan bo'ladi. Ishlayman, jicha turaman, sexda aylanaman, mashq qilgan bo'laman. Yo kirib asha YouTubedan ko'rib turib Odilbekni mashqlarini bajaraman, yengillagan bo'ladi. Oldin rosa tortdi. Mashq qilayotganda qiynaldim, tortdi. Vaqti kelsa bolalarimni deb kechalari ham ishladim, 2 joylarda ishladim. Kunduzi bitta ishxonani ishini bitkazaman. Kechqurun 12:30, 12:00gacha boshqa ishxonada ishlayman. O'g'lim ishlaydi. Kuniga fonda, tuniga batalo qilishadi. Yig'lab telefon qildim. Joyda ishlayotgandik. Tilmoq qildilar yig'lab. Kelasanmi, olib ketasanmi? O'shanda bo'ldim. O'zim bolamga rahmim keldi. Ishlayotgan chang usti boshlarida oqtarib ishxonamga bormagan. Hali nima xayolida boshqa Damasga chiqib olib, ichkari ko'chaga kirib ketibdi bugun. Ayamga nima bo'ldi ekan? Borib hali ishxona usti bilan chang ishlari, ustuvozlari bilan borib olib keldi. Aya yuring ertasiga bansaga olib bordi bitta xususiyga. Sana bitta doktorga bordilar, bitta dori ichdilarmi, keyingi doktor ham nomini o'zgartirib nima qiladi xolosda. Pul olish maqsadi. Bitta joyga yotqizgandan bordim, u aka ona boshqacha gapirdi. O'sha dori yozib berganlarni mana nomini o'zgartirib beraman xolos. U luqma o'tmaydi, uyga olib bormayman u bilan. Sizlar ozinglar deb ashnadi. Borsa hali bola ham ashnadi. U licheniyalaringiz ekan opa, bir hafta bo'pti olganingizga. Men ham hozir shuni dedi, o'zgartirib nomini o'zgartiraman dedi, licheniyani yozaveraman, pulingizni olaman. Lekin menga harom bo'lib qoladi. Bundan o'sha endokrinolog bilan nimalar bilan maslahatlashib ozishdi. Duosini qiling, harakatini qiling, ozmaganingizcha mana shunaqa qiynalaverasiz. Dedi, menga semizligim hech ham bilinmas edi. Mana shu og'rib, kuchayib nima bo'lib ketmaguncha kunda Odilbekni jonli efirini ishxonada o'tirib ham ko'raman. MRTlar ko'ryapti, operatsiya qildirmang, u qilmang, bu qilmang deb odamlarga yordam berayotganini ko'rib qiziqdim. Klinikaga delar bilan gaplashdim. Qimmatli qildi, to'g'risi 10 kunlik licheniyasi menga qimmatli qildi. Borib nazначение qildirib kelaman. Nima bo'lsa ham borib yotmasam ham deb tursam, ya'ni anketa to'ldiring deb unaqa qilishgan ekan. Hali anketani to'ldirdim. Telefon qilib qoldilar. Siz o'tdingiz. Ertaga shu nimaga chiqaverasiz. MRT'ni yangilab oling deb telefon qilib qoldilar. Birinchi boraman, men endi Farg'onaga yaqinroqman. Men birinchi boraman, birinchi borib MRT'ni ko'rsataman, doktor bilan dildan gaplashaman. Unda bo'lyapman, nima yordam berasiz deb gaplashaman degan nimada borgandim. Yo'q, men borgunimcha ancha ochilib ekan. O'sha sahar borganimizcha 3larda kirdimikan oldilariga. Qarang mana. Yo'q, bo'ldi. Bu ham kompress qilganimdan keyin shishib ketdi. Hozir 2:30da ham og'riq borib, bani 10 taraf kuchli. Ashet bostirmayapti, ichkari tarafda og'riq, ashetda og'riq kuchli. Mana bosganda og'riq bormi? Yo'q, yurganim ashetda bor. Bu yoqda? Bor ashetda ham.
Bunda mana shu yerda bor oxirgi ezganda shu. Hop, proyektga qatnashishni o'yladingiz. Qo'lim qattiq. Proyektga qatnashishni o'yladingiz. Qanaqa tushundingiz, a? Yo'q, hali ko'p ham unaqa qilgan, o'sha ko'p ish bilan ovora bo'lib, uncha e'tibor bermagan ekanman. 90 kun biz bilan birga bo'lib, xulq-atvorni o'zgartirish va sizdagi bor muammolarni yopish bo'yicha bo'ladigan reality show alohida. Nima mo'ljalladingiz bundan? Nima xohladingiz? Og'riqlarim qolishi. Qaysi og'riq? Mana shu oyog'imda. Oyoqdagi og'riq bo'lsa, beldagi og'riq bo'lsa, ozish masalasi. Ozish ham kerak. Og'riq qolsa, beldagi oyoqdagi ozsangiz, nima qilasiz? Nimaga erishaman deb o'ylaysiz? Qanday tasavvur qilasiz? Sal o'sha tengdoshlarim qatori sal tezroq yurib, shu bolalarim uchun. Iloyim dunyo turguncha turinglar hammalaring. Sizlarga yordamlayinda yaxshi bo'lib qolay. Oyog'im og'rimay, yaxshi yuray mana. Bolam bechora roishini ishlamayman desam, nima qilay ishlayapsiz? Men yana nima qilay deydi. Ularni to'zitamayni, og'riqqa chidamay. Yuring, qaysi doktorga olib boray, yuring. Olib chiqib kelayotsa, qaysi shuncha doktor nima qilib berdi? Yana bittasiga olib borsang nima qilib berardi deyman. Odalarga endi ko'proq mashg'ulot orqali, nimalar orqali, tabiiy yo'l orqali nima davolarga. Dorilar orqali nima bas. Ba'da hammasi dorilar orqali-da. Mana hamma yoqqa aylantirgim keladi, olib chiqqim keladi. O'sha tuzalganlardan keyin meva-mevani dorisi hozirga bularga olib borgim keladi. O'zi oyoqlar bilan yurib, tavob qilib Xudo menga ham nasib qilsin. Oyog'im bilan yurib, hojilarga borish niyatim iloyim bolamni dastiga bersin. U borsin ko'pchilikda qatorida. Endi yotib qolamanmi? Shu bo'yicha qolib ketamanmi deb qo'rqyapti u. Mana umuman boshqarishga nima bo'lmay qoldi. Yurgizmay. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum doktor. O'tiring. Qandaysiz? Yig'ilishga chiqa olmadingiz? Assalomu alaykum. O'zingiz tushib keldingizmi? Yo'q, chiqarm. Davleni ko'tarildimi? Bosh kalla garang bo'lib qoldi. Keyincha issiq qoldi. Bo'ladi, yaxshi. Xush kelibsiz. Rahmat. Loyihamizga. Charchaman. Kalla garang bo'lib qoldi. Yo, ovqat yegim kelmadi, davlenim bor ozgina. O'shan endi yolg'on gapirib bo'lmaydi, tepadan Alloh xor. O'sha baquvvat ovqat yeb yurganman, bundan tortib yurgan odamman da bu ovqat endi iloji yo'q chilaysiz. Mana shuni yeysan deyapti doktor. O'shani yeysiz. Sog'lik kerak. Sog'lik kerak. Endi bo'ldi endi ana go'shtlarni tuzab chiqqandan keyin yeymizmi? Keyingi oxirigacha 5-6 yil. Yemayman aytdim, qizlar olib chiqib ketmadi-da. Shuni olib chiqib ketgandan bo'lardi. Ovqat yeyishimiz kerak lekin. Yo, ovqat endi ertadan boshlaymiz endi. Bu yerda Farhod aka erkaklikda ketmaydi. Bu yerda yeyish, ichish, mashq qilishni harakat qilamiz, kayfiyatga qarab emas, tartibga qarab bo'ladi. Men xudo xohlasa bir oyda oyoqqa turib chiqib ketaman, o'zimga ishonaman. Men aytyapman-ku, nafsim yomonlik qilib shu ahvolga tushib qoldim. Nafs. Endi nafs diyaman. Nafs diyaman. Ilojiz yo'q, mana shu taomni endi iste'mol qilasiz. Chunki bunda baribir vitaminlar, sizga kerakli narsalar bor, bekorga berilmaydi. Xudo qaytardi, endi askarlarga berardik, bunaqa o'zimiz endi 3 oy. Ilojiz yo'q. Yana o'sha yoshligingizni eslaysiz. Shunday. Xudo xolasa Alloh sizga shifo bersin. Rahmat. Xush kelibsiz yangi uyingizga. Rahmat. Xush kelibsiz yangi uyingizga. Xudo xolasa hozir shartlar bilan tanishtirishadi, shartnoma imzolanadi. U qonuniy kuchga ega yuristlar tomonidan qilingan shartnoma. Shartnomada shartlar bor. Bizning huquqimiz, sizning huquqingiz, bizning majburiyatimiz, sizning majburiyatingiz bor. Hammasini bajarsak, xudo xolasa biz yugurib bitta futbol o'ynaymiz niyat bor. Xudo xohlasa. Oxirida 5 yil futbol o'ynaymiz nasib bo'lsa. Qani ko'ramiz. Men bajaraman deb
katta ketyaptilar. Katta ketyaptilar shu. Aytgan gapimni bajarib Bo'ldi. o'lib qolsam ham bajaraman. Mana shu 90 kunning ichida bo'ldi. 90 kunning ichida ko'ramiz. Bu kishi men bilan sherik. Bu kishi men bilan sherik oxirigacha turadi. O'ylab gapiring aka. Men ham oxirigacha men keldim men. Lavsni o'ylab gapiring deyman. Bu kishi har kun kuzatadi. Kuzataversin, men lavs qildim. Bo'ldi, kuzataman. Zato o'zim yaxshi bo'laman, uni bilyapman. Yaxshi bo'lish. Agar o'sha siz amal qilmasangiz nima deylik? Amal qilmasam siz menga ayting, erkak emassan, turib. Yo'q. Men yaxshi bo'lib chiqaman shu yerdan dedim. Chidaysanmi dedi, sizga o'xshab so'radi. Chidayman dedim. Sog'liq meniki, chidashim kerak. Bo'lmasa uyga borib yotaman, shaloq bo'lib, nogiron bo'lib. Ikki oyoq ishlamaydi. Chiqib ketaman men agar amal qilmasam. Endi lavs til ketdimi, erkak odam qiladi u ishni. Gap yo'q ekan. Yo'q, to'g'risida u. Diqqatingizni biz tomonga qaratsangiz. Xo'p, shartnoma biz 90 kun davomida birga ishlashimizning asosi maxsus yuristlar tomonidan tekshirilgan. Sizni va meni huquqim keltirilgan, sizni va meni majburiyatim keltirilgan. O'ziga xos tanlov. Endi loyiha birlamchi startap bo'lgani uchun O'zbekistonda va O'rta Osiyoda yagona bo'g'im to'g'onsiz kasalligini 90 kun davomida bir joyda to'planib turib, oddiy uy sharoitida to'g'ri ovqatlanib, to'g'ri harakat qilib davolash mumkinligi. Agar mo'mada kimdir tashrif ketmoqchi bo'lgan bo'lsa, bu yerda o'ziga xos bo'lgan jarimalar bor. Bular to'g'ridan-to'g'ri keltirilgan. U yerda to'laysan deb qo'ygan joyi bor. Agar buzsang to'laysan degan moddiy va ma'naviy zararni 150 milliondan ziyod oladi, unda pulim yo'q, men qayerdan to'layman? O'tiraman endi mana shu yerda. To'g'risi qo'rqdim men. Qani shu agar qaysidir bandlarni buzgan insonlarga nechida 70%ni to'lattirib olish anosi. Voy, men ish qilib buzib qo'ymaykanmanmi? Mashqlarni bajara olmasamchi, bular aytgan nimani qilib bera olmasam qanday qilay ekanman? Menga shu nimasi qiyinchilik. Chunki salgina yursam qiynalaman. Og'riqlar ezib qoladi. Shartnomani men o'qidim, hamma joylarni o'qidimdan yaxshi, hamma narsalar yaxshi yozilgan, to'g'ri. To'g'ri. Endi bu narsani nima deydi uni? Bu loyihani buzib bo'lmaydi-dan. Buzganlarga jarima bor. Endi ketdi endi bu. Agar jon sog'liq bo'lib tursa 90 kun ketdi bu buzish, u yerda endi bu singlimiz shuncha iltimos qildilar, to'yim bor deb har xil hazillashdik, nima qildik, lekin to'g'ri tushunish kerak, katta gap lekin. Qoidaga amal qilinishi kerak, u o'z-o'zidan tushunarli. Bu narsaga amal qilinmasa biz o'ylagan natijaga erisha olmaymiz ham, to'g'ri. Hammasiga rozi rizochilik holatda qo'l qo'ydik. Qilmoqchimas bo'lganlar ham bo'ldi, o'rtada ozgina o'zini nimalarni berishdi, lekin bu yerda boshlig'imiz juda jiddiy, qaror qat'iy, shikoyatga o'rin yo'q deyildi. Bitta iltimosim bor edi. Birinchi va oxirgi iltimosim. 9-avgustga o'zimni singlimni to'yida shunga 2 kungina menga javob bera olmaysizlar. Juda iltimos qilaman. To'yga temir javob bera olmaymiz. Yeb qo'yasiz, yedirib qo'yasiz. Mazangiz ham qochadi. Yo'q. Iltimos qilaman, doktor. Yo'q. Keling, yaxshi bo'ling. Doktor xo'p desalar ham men qo'ymayman. Yo'q. Aslo, chunki shunga qarab qo'l qo'ying. Agar yo'q desangiz bermalar. To'y bo'ladi. To'y bo'ladi, lekin bunaqa imkoniyat bo'lmaydi. Qarang, to'yga desangiz, Ha desangiz, biz jaran tugagan birga to'yga boramiz shaqqa. Qayta to'y qilamiz. Men o'zim qizim to'yga qatnashaman. Keling, shu imkoniyatdan to'g'ri foydalaning. Endi siz maqsad qo'yganmisiz? To'g'ri foydalaning. Biz to'y bu loyiha xudo xolasa oktyabr oyida tugaydi. Oktyabr tugaganda shu yoqqa qarshiga borib boshqa to'y qilamiz. 1 kunlik to'y o'tadi ketadi. To'y endi bizlar ham shu vaqtgacha necha to'ylar o'tgan. Farzandlarimizda, og'aylarimizda qatnashganlarimiz ham bo'ldi, qatnashmaganlarimiz ham bo'ldi. Qatnashmaganlarimiz endi hech qasi kechmadi, lekin kechib bermadi. Men to'yima kelmadi deb, men to'yima kelmay qolmadi. Aytayman-da nechta to'y bor. Hammasini kechib keldim sog'lig'im uchun. Sinimniki to'y, qudamniki to'y, qarindoshlarimniki to'y, jiyanlarimniki to'y. 4-5 ta to'ydan kechib keldim sog'lig'im uchun. O'zi bolasi bilan ovora bo'lib, dadalari bilan gaplashib nima qilyapti ular, telefoningizni berib turing deb gaplashib nima qildilar. Biz boramiz. Mana.
mashq kishi bilan men boraman to'yga. Ma'lum. Men borib to'yga tabriklab kelaman, ishoning. Qayerda bo'lyapti? Qarshida. Borib kelamiz. Mana jiyanchini olib ketamiz. Deb yig'lamang. Yaxshi emasmi? Yig'lamang, kallang ishlating. To'g'ri singlingiz, jigaringiz, lekin sizga farzand kerakmi? Yo'q, men noroziman. Baribir farzand bo'lsin. Chunki to'xting, yo'tarishga tomosha bo'lgan. Oling kameraga. Qatnashmoqchi edim men zo'r. Hali ko'p qatnashasiz. Hali yana 11 ta haftamiz bor siz bilan. Yo'q, menda faqat qo'rquv, menda faqat og'riqda bor. Yo'q, davosi yo'q emas. Siz miyangizga o'rnashib qolgan mana shu narsa. U eng yomon narsa. Psixologik. Va damlam tushib ketyapti, damlam ko'tarib. Haqiqatan yurak shunaqa qiladiki. Yurakda zo'riqish paydo bo'lgan. Mashqdan keyin. Xolaga mashq tavsiya etilmagan. Men qayta